Sementli mishalkadan zerikkan usta akalarimiz uchun reduktorli bitir mishalkamizni sotuvga tayyorlab qo'ydik. Mana 25 ta. Shuncha yuk bilan aylantira olmaydi, to'xtab qoladi desangiz 100% adashasiz. Shuncha yuk bilan to'kishga qiynalaman desangiz ham adashasiz. Mishalkamizni 5-sinf, 6-sinf bola ham bitta qo'li bilan bemalol aylantirib to'ka oladi. Chunki buni gidravlika qilib qo'yganmiz. Remontli mishalkadan zerikkan usta akalarimiz uchun reduktorli bitir mishalkamizni sotuvga tayyorlab qo'ydik. Eng zo'r joyi rollarini gidravlika qilib qo'ydik. Dastavkalarimiz O'zbekistonning 12 ta viloyatiga yetkazib beramiz. Eng zo'r joyi narxi 5,5 million so'm. Kimgadir shunaqa bitir mishalkalar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin.